Assalomu alaykum, aziz va qadrli obunachilar va yurtdoshlar. Mana bugun sizlarga original bo'lgan benzopilalarimizni super aksiyalar qiladigan bo'ldik. Original Texa benzopilarimiz bizga eng katta modelidan qolgan, bemalol ko'rishingiz mumkin. Ko'pchilik joylarda bundan, chunki baribir o'zimizda qolgan, общий diler o'zimiz bo'lganimiz uchun o'zimizda bor. Bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin, bundan ham kam qolgan. Так, qanday bo'lishi mumkin? Buni sifatlari juda o'ta sifatli, zo'r bo'lgan германский Stihl firmalarniki bilan salgina farq qilib ishlangan bo'ladi. Va nimalari juda katta ishlangan va original o'yib yozilgan bo'ladi. Bemalol ko'rishingiz mumkin, ham o'yib yozilgan va yana ko'rib turgan saylarida o'zi shtrix kodlari bilan qo'yilgan bo'ladi. Buni monitorlargacha qo'yiladi. Так, оборот aylanmasi 13 ming оборот gacha aylanadi. Mana shuni именно monitorga siz o'shani ko'rib turasiz. Narxlariga ko'ra keladigan bo'lsak, o'zini ichidan 1 litr moylari bilan chiqadi. Buni sizlarga layk, подписка ni bo'lsangiz, 1 million 300 ming so'mga chiqadi. Garantiyali eng zo'r benzopila bo'ladi. Buni sepini uzunligi, так, 60 santimetrgacha boradi eng kami. Mana shu uzunligi 60 santimetrgacha boradi. Sepi original Carlton sep qo'yilgan bo'ladi. Sifatlari zo'r, 1 million 300 ming so'mdan kelib xarid qilishingiz mumkin. Yana bitta yangi partiyamiz, mana Oligan firmasiga tegishli benzopilarimiz ham yetib keldi. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Так, сосок lari bor. Sifatlari zo'r, oldilari temir. Вообще ikki taraf ham temir ishlangan. Ko'rishingiz mumkin, original olgan так seplardan qo'yilgan bo'ladi. Buni layk, подписка ni bosib kelgan insonlarga 1 litr moylar bilan 8 ming so'mga chiqadi. Bemalol ko'ringiz, originali 8 ming so'm. Так, Royal. Royal brendimiz ham yetib kelgan, bemalol ko'rishingiz mumkin. Sifatlari zo'r, mana original Royal brendi, zo'r original ishlangan. Bemalol ko'raverasiz, sifatlari juda zo'r ishlangan. Benzopila hisoblanadi. Mana bemalol original o'zini seplari bor. O'rgan original seplari qo'yilgan bo'ladi. Evet, original ключ lari, polotnolari ham juda zo'r ishlangan bo'ladi mana. Buni narxlari keladigan bo'lsak, narxlari, так, 1 litr o'zini moyi bilan birga kelaverasizlar. Так, 660 ming so'mga chiqadi. Buni sizlarga скидка ga narxlari 8 ming so'm, 660 ming so'm chiqadi. O'zini 1 litr moylar. Moyda moysiz olaman desangiz, buni narxlari sal tushadi. Men 1 litr moylar bilan aytyapman. Moyda arzoni kerak menga deganlarga arzoni ham bor. 450 ming so'mdan chiqadi. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Xohlagan turida mavjud benzopilarimiz. Layk, подписка ni bosib kelaverasizlar. Manzilimiz Toshkent, Ark bozorida joylashgan. Bemalol mana olganda sizlarga обзор ni qildik. Olganda ichida nimalar chiqdi mana. Olgan original benzopilarni seplari, bemalol ko'rishingiz mumkin. Hamma narsalari bor. Olganda temir bo'ladi hammasi. Sifatlari zo'r, garantiyali yaxshi benzopilar bo'ladi. Narxlari buni 1 litr moylari bilan 8 ming so'mga olishingiz mumkin. Layk, подписка ni bosib qo'yishni unutmang, jonlaringiz sog' bo'lsin.